Qizlarimiz va farzandlarimiz uchun mana sovg'ani, удар ini topib qo'yganmiz mana. Bizga 3 ta 9 magazin keldi mana. iPhone 17 Pro Max Lux kopiya mana. 1900, 2000 dollarga olyapmizlar. Bizda atigi 190 dollarda mana. Ikki xil orange va stil, eng mashhur цвет larni olib kelganmiz mana. Ishlashlari ham zo'r, чётки, Android tizimida ishlaydi, birga bir kopiya bo'lib tushaveradi, g'iloflari ham zo'r tushaveradi, o'zida стекло, kabellari hammasi bor. 17 Pro Max mana, bemalol sovg'aga juda zo'r, plombali holatda. Undan tashqari minisini xohlaganlar uchun minisini ham olib kelib qo'yganmiz. Mana Telegram, WhatsApp, Imo bemalol ishlayveradi. Hali menga katta sensor kerak emas deganlar uchun bu. Mana bizda bor mana, ikkala mashhur цвет ida, rangida bor mana 17 Pro Max va 17 Pro Max mini. Telegramdan yozaveringlar, ekranda raqamlar qoldiryapmiz. Respublikani istalgan hududiga jo'nataveramiz.